Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov hamda Bobo Dehqon kanali. Aziz do'stlar, bugun biz mol bozoriga keldik. Ya'ni Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldonbek mol bozoriga keldik. Mana ko'rishingizlar mumkin. Xo'p, sizlar bilan bugun mollarni hamma turlarini narxlari bilan tanishib chiqamiz. Aytgancha, kanalda yangi bo'lganlar obuna tugmasini hamda like tugmasini bosib qo'yish unutmanglar do'stlar. Sizlar tayyor bo'lsanglar, unda biz video roligimizni boshladik. Mana aziz do'stlar, birinchi ona bola sigirimiz, bu akalarimiz bu sigirni 15 million baho aytishibdi. Azgina o'tib berishar ekan. Xaridorlar hozirgi holatiga shu ona bola sigirni 13.5-14 baho aytishayotgan ekan. Zoti Toshkent parodi ekan. Xo'p, birinchi tug'ishi, birinchi bolasi ekan. Shu holatiga 6-7 litr suti bor ekan, mana ko'rishingizlar mumkin. 6-7 litr suti. Mana sizlar. Mol bozordagi mollarga qaraganda ancha. Mana navbatdagi sigirimiz, bu ham ona bola ekan. Shu bilan bir xil ekan, faqat qora. Buni hozirgi holatda 14 million deyishyapti egalari. Xaridorlar bu molga 11 million baho aytishyapti do'stlar. Buni ham suti buni ham suti 6-7 litr suti bor ekan buni ham. Mana old tarafdan ko'rsangizlar mumkin. Mana navbatdagi molimiz ola qora paroda ekan bu ham. Xo'p. Bu ham ikinchi bolasini tug'ibdi. Adashmasam, hozir buni xaridorlar 11 million 600, 11 million 700 qilishyapti ekan bolasi bilan. Akalarimiz o'zini mo'ljali 13 million ekan. Bu ham ko'rishingizlar mumkin, 6-7 litr suti bor ekan. Bolasi lekin juda ham chiroyli, sap-sariq ekan, onasiga o'xshamas ekan. Mana do'stlar, juda ham katta holat ekan. Ola qora parodamiz hozirda xaridorlar 13 million 700 qilishyapti ekan. Egalari esa 18 millionni mo'ljallab turishdi ekan. Oldida turgani 3-chi bolasi ekan. 10 litr suti bor ekan. Mana yonlaridan ko'rishingizlar mumkin. Mana do'stlar. Bu ham juda ham yirik mol. Ko'rinish jihatidan ham chiroyli ko'rinishga ega. Yerlarini ko'rishingizlar mumkin. Navbatdagi molimiz sariq to'pol sigir ekan, sorti shvetskiy ekan. Xo'p, bu bolasi bilan mana bu ko'rib turganinglar bolasi juda ham yirik mol ekan. Mana sabzorodan ko'rishingizlar mumkin. Mana do'stlar. Bu to'pol ekan, hozirgi holatda kamida 10 litr suti bor ekan. Xaridorlar bu molni 17 million 18 million baho aytishyapti ekan, ya'ni o'sha bolasi bilan birgalikda akalarimiz o'zlari 25 million baho aytib turishibdi ekan do'stlar. Mana ko'rishingizlar mumkin. Juda vazmin og'ir keladi, lekin yiriklik jihatidan ham ancha yirik ekan boshqa mollarga qaraganda. Mana navbatdagi sigirimiz qirg'iz paroda ekan. Hozirgi holatda ikkinchi bolasini tug'ibdi. Mana bu ikkinchi bolasi ekan. Akamiz bu molga 16 million narx aytayapti ekan. Klientlar 12 million 700 baholab turishdi ekan. Hozirgi holatda mana ko'rishingizlar mumkin. 8 litr suti bor ekan shu holatiga. Ko'rinish jihatidan yirik mol ekancha. Bu ikkinchi bolasi ekan. Agar bu molga qiziqqanlar bo'lsa, akamizda bu moldan yana bor ekan.
Mana ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qila olasizlar. Nomerlarini yozib qo'yaman akamizga. Navbatdagi ona bola sigirimiz sariq ekan. Akalarimiz hozirgi holatda 16 million baho aytishyapti ekan. To'g'risi hali bozorga kirmayapti. Xo'p, bu ikinchi bolasi ekan. 10 litr suti bor ekan. Bu ham ko'rinish jihatdan anchagina yirik mol ekan. Boshqa mollarga nisbatan mana atroflarini ko'rishingiz mumkin. Mana bizning Olaqora sigirimiz, bu ham Toshkent parodi ekan. Hozirgi holatiga eng zo'r joyi 20 litr sutga garantiya deyishyapti akalarimiz. Mana bolasi bilan buni 25 million baho aytishyapti. Xaridorlar hozirgi holatiga 17 million baho aytishdi. 17 million 8 million atrofida. Xo'p, bu bolasi mana ko'rib turibsizlar, bu bolasi 3-chi bolasi ekan. Bu ham ko'rinish jihatdan juda ham yirik mol ekan. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, Toshkent parodi ekan. Yelinlarini ko'rishingiz mumkin. Bu molga qiziqqanlar bo'lsa, akalarimizda yana bor ekan. Mana ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilib xabarlashishingiz mumkin do'stlar. Olaqora sigirimiz bolasi bilan shu holatda 16 million baho aytishyapti. Xo'p, bu nechinchi bolasi edi? Bu ikinci bolasi. Ko'rishingiz mumkin. Mana hozirgi holatda 10 litr suti bor ekan. Turi shvetskiy mol ekan. Mana aziz do'stlar. Xaridorlar bu molga 14 million baho aytishyapti ekan. Mana bu molga qiziquvchilar bo'lsa, bu akalarimizda yana bir qancha bor ekan. Mana ekrandagi nomerlar bilan telefonlashib, xabarlashib olishingiz mumkin do'stlar. Navbatdagi molimiz juda ham yirik hajmga ega bo'lgan, turi gollandskiy mol ekan. Hozirgi holatda akalarimiz bu molga 35 million baho aytayotgan. Bo'pti, aytib qo'yaman. Yonidagi qora molga 30 million, oqqa esa 35 million baho aytishyapti. Xaridorlar hozirgi holatiga ikkalasiga 51 million baho aytishdi do'stlar. Bu molimiz shu turishiga bo'g'oz ekan, yaqinda tug'adi dedi akamiz. To'g'risi odam bo'yi desagan bo'ladi. Salkam meni bo'yim bilan bir xil ekan. Mana azizlar. Orqalaridan ko'rishingiz mumkin. Mana bu buni 30 million baholashyapti, buni 35 million baholashyapti. Ikkalasini birgalikda 51 million narxlashibdi xaridorlar. Bo'ldi, bo'ldi. Mana azizlar, aytib o'tish kerak, to'pol mol ekan mana. Mana do'stlar, mol to'pol ekan. Agar bu molga qiziquvchilar bo'lsa, bu akalarimizda yana bor ekan. Mana bu ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilib, bu mol to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Qiziqqanlar bo'lsa, narxlarini kelishib olib ketishingiz ham mumkin do'stlar. Mana navbatdagi molimiz qora ola mesni sigir ekan. Akamiz bu sigirni 13 million baho aytibdi. Xaridorlar 10.5, 10 baho aytishayotgan ekan. Shu turishiga bo'g'oz ekan, 3-4 kunda tug'ar ekan bolasini. Ko'rishingiz mumkin bo'lsa. Mana bu bo'ybasti. Juda yaxshi. Mana yelinlarini ko'rishingiz mumkin. Ancha yiriklashib qopti yelinlari ham. Molni oldidan ko'rinishi. Mana navbatdagi sigirimiz bu ham chiroyli ko'rinishga ega ekan. Xo'p, bu mesni sigir ekan.
Hozirda xaridorlar 7.5 million, 7 million atrofida baho aytishyaptikan. Akalarimiz bu sigirni 9 million baholab turishibdi-kan do'stlar. Mana sigirni ko'rishingiz mumkin. Bu atrofda bir qancha sigirlar bor mana. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Mana navbatdagi xunajinimiz juda ham chiroyli holatda mesni ekan, xashakimol. Xo'p, akamiz bunga 8 baho aytishyapti. Xaridorlar hozirgi holatiga 62 narxlab ketishyapti, ya'ni 6 million 200 ga do'stlar. Mana hali tug'magan mol, lekin ko'rishingiz mumkin aslida. Ana do'stlar, navbatdagi sigirimiz qirg'izli sigir ekan. Xaridorlar hozirgi holatiga 7 million baholashibdi. Akamiz o'zi 8.5 million baho aytishyapti mana. Ko'rishingiz mumkin. Hozirgi holatiga 3ta tuqqanmidagi? Hozirgi holatiga 3ta tuqqan ekan. Mana do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi sigirimiz bu mesni sigir ekan. Hozirgi holatiga bitta tuqqan ekan. Akamiz bu sigirni 5.5 baho etsa, xaridorlar 4 million 600 baholashyapti ekan. Hozirgi holatiga mana ko'rishingiz mumkin, 3 litr suti bor ekan do'stlar. Mana do'stlar. Hop, yonlaridan ham ko'rishimiz mumkin. Azlar yonlaridan ko'radigan bo'lsa. Agar bu molga qiziquvchilar bo'lsa, akamizning nomerini mana ekranda ko'rishingiz mumkin. Bemalol telefon qilib, mol haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin do'stlar. Xunajinimiz ko'rishingiz mumkin, targ'il ekan. Bu akamiz 5.5 million baho aytibdi. Xaridorlar shu holatiga 4.5 million narxlab ketishdi. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, yoshiga to'lgan ekan akamiz aytishi bo'yicha. Mana bo'ybaslarini o'zingizlar ko'rasiz. Mana bu molga qiziqqanlar bo'lsa, akamizning nomeri mana ekranda, bemalol telefonlashib bu mol haqida ma'lumot olishingiz mumkin do'stlar. Mana navbatdagi xunajilarimiz ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli holatda. Egalari bunisini 5.5, bunisini 5 million baholashyapti. Xaridorlar hozirgi holatda. Xo'p. Hozirgi holatda xaridorlar mana birinchi qora molimizga 47 baho berishdi, ikkinchisiga 42 baho berishdi. Ko'rishingiz mumkin, hali yoshiga to'lmagan bo'zalar. Bular mest qarshadi. Bular mestnimi tog'a? Mestnimi. Akani olib qo'y, bozorda ham yaxshi mol qurishi deb. Mana akamiz mol savdosi bilan shug'ullanar ekan. Mashaq ekan. Mollarni turlariga juda yaxshi tushunadigan akamiz ekan. Mutaxassis degan bo'ladi. Hatto mutaxassis. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, navbatdagi xunajilarimiz ko'rishingiz mumkin. Hop, o'sha uchalasini 5 milliondan baho aytayotgan xaridorlar hozirgi holatiga 4 milliondan narxlashibdi, ya'ni ikkitasini 8 millionga baholashibdi. Bo'zasini ko'rishingiz mumkin. Mana bo'zaslari yaxshi holatda. Mana aziz do'stlar, navbatdagi bo'zagimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, akamiz bu bo'zagimizni 4.5 baholayotgan. Xaridorlar bu bo'zakni 38 narx belgilashdi bu bo'zakka. Ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. 4.5 million bahoga 38 million baholashyapti xaridorlar. Ovozlarimiz rosa boquvga solsa bo'ladigan holatda. Xo'p, menimcha hali yoshiga to'lmagan. Yoshiga to'lmagan-a?
akamiz 6.5 baho aytibdi. Bunga xaridorlar 5.5 narxlab ketishdi. Ko'rishlaringizmi? Juda ajoyib. Jaydori, jaydari desak ham bo'ladi. Haqiqiy novos misol novos bo'ladi agar bu boqilgan holatda. Novoslarimiz ko'chat novos rosa boquvga kelgan. Hozirgi holatda akalarimiz bu novoslarni 9 milliondan narxlashyapti. Xaridorlar esa 8 milliondan baho berishyapti. Mana yonidagi olon novosni ham ko'rishingiz mumkin. Hop, bu 1 yashar bo'lgan ekan. Endi juda ajoyib ko'rinishga ega. Mana shu taraflarga. Mana bu. Mana ko'rib turganingizdek, xaridori juda ham ko'p. Aka bu mesni mola bu. O'zimiz mola. Bular emas. O'zimiz mola. Do'stlarimiz, bular ham ko'chat novoslar, rosa boqiladigan holatga kelib qolgan. Xo'p, qirg'iz novozlar ekan. Akalarimiz bu novozlarni 8.5 milliondan baho aytishyapti ekan. Hozirgi novozdan ko'ra ozgina kichikroq ekan bu evaslari. Xo'p, xaridorlar 8 million 8.5 milliondan past baho aytishyapti ekan. 8 milliondan pastroq har xil aytishyapti ekan mana hammasiga. Ko'rishlar mumkin. Adashmasam shu 8 million 400 atrofida bo'lsa, akamiz bularni berib yuboradi. Xo'p, ba'zilarini ba'zilarini ertalab sotibdi, 82, 8dan, 83dan sotibdi mana. Kattalari ham bor ekan. Bo'yami? Mana buni kattalarini ko'rishimiz mumkin. Xormay aka. Mana bu ham o'sha sortdan qirg'iz mol ekan. Xo'p, bular ham ko'chat novoz. Aka, narxlari qanaqa bo'lyapti buni? 9.5 dan kami bor. Qancha baholashyapti xaridorlar? 70-87. Demak 8 million 700 dan baho aytishyapti. Yaxshi narx. Aha, yaxshi narx bo'lyapti ekan hozirgi holatda. Ular bilan bir xil o'rta qirg'izlar bu ham aka. Ukalari. Ha, bular bularning ukalari ekan hisobda mana ko'rishingiz mumkin. Mana bo'ybaslarga ahamiyat qaratinglar. Mana navbatdagi novosimiz ko'rishlar mumkin, juda ham yirik holatda chiroyli boqilgan. Xo'p, akalarimiz 15 million atrofida baho aytishyapti. Hozirgi holatda xaridorlar 14 million baho aytishgan. Hisobda 2 yashardan ozgina o'tgan mol. Ko'rishlar mumkin. Akamiz aytishi bo'yicha 14 milliondan ozgina oshsa berib yuboramiz deyishyapti. Mana do'sa. Ko'rishlar mumkin. Mana navbatdagi novosimiz ko'rishlar mumkin. Bu novos 2 yoshdan o'tibdi. Juda ham chiroyli boqilgan. Xo'p, akamiz 15 million baho aytibdi. 12.5, 12 narxlashyapti ekan xaridorlar. Xo'p, qirg'iz mol ekan bu. Mana do'stlar. Bularnikini to'layamga. Qissasi qolmadi. Mana do'stlar. Mana oldi tarafdan ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin oldi tarafdan ham. Mana do'stlar. Navbatdagi novosni ko'rishingiz mumkin. Bozorni oldi novosi bo'lib turibdi hozirgi holatda. Xo'p, akalarimiz bu novosda 22 million baholashyapti. Xaridorlar esa 19 qilishyapti ekan, 19 million qilishyapti ekan. Xo'p, molimizni sorti eski parodalardan ekan, ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib holatda. Xo'p, bu molimiz yaqinda 2 yasharga to'libdi. Mana do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Ishxali ham o'shdami? Eski shunaqa. To'g'risi odam bo'yi bilan teng ekan, juda ham baland holatda ekan. Mana odamlarni ko'rishingiz mumkin. Anchagina yirik novoz ekan do'stlar.
Agar bu ovozga qiziquvchilar bo'lsa, akamizda yana bir qancha bor ekan. Mana ekrandagi nomerlar bilan telefonlashib, bemalol bu mol to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Agar olishga qiziqqanlar bo'lsa ham narxini kelishib, bemalol olib ketishingiz mumkin aziz do'stlar. Chiroyli bu qaniga chiqmadimi? Navbatdagi novosimizni ko'rishingiz mumkin. Oloqora novos ekan. Sorti Golish degan ekan. Hozirgi holatda 2 yoshdan o'tibdi. Akamiz aytishicha kurakchi yaqinda chiqdi deyapti. Bu molning narxini 30 million baholab turishibdi. Xaridorlar esa 20 million 500 deb turgan joyida mana biz sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Hajm jihatdan juda ham yirik bo'lgan mol. Ko'rishingiz mumkin. Mana aziz do'stlar. Mana mindirib ham ko'rishyapti. Mana. Bemalol bir to'yga borib, to'y baloqsa ham bo'lar ekan. Ot o'rnida. Ot o'rnida ot desa ham bo'ladi. Menimcha bu 3 ta 4 ta otni ham yo'lda qoldiradigan mol. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli holatda. Ot ekan-da. Haqiqiy ot ekan. Mana do'stlar. Mana oldi tomondan ko'rishingiz mumkin. Bemalol bu buqani minib uloq chopsinglar ham bo'lar ekan do'stlar. To'g'risi buni ipidan bo'shatishsa juda ham bo'yini baland cho'zar ekan. O'shaning uchun hozir mollarni oldida ancha xavotirga tushayotgani uchun zo'rg'a bog'lab qo'yishibdi bu molni. Mana akalarimiz chavandozga o'xshab o'tirishibdi. Juda ham zo'r ajoyib. Ota-onasi ham bo'laveradi deb qo'y. Ota-onadan foydalansa ham bo'laveradi mana akamiz aytib o'tgandek. Mana azizlar, mol bozorining bugungi kundagi narxlari bilan qisqacha bo'lsa-da tanishib oldik. Bu ma'lumotlar sizga ma'qul kelsa, like bosishni unutmang. Bugungi videorolikimiz shu bilan nihoyasiga yetdi. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Sizlar bilan Ismoilov Ibrohimjon hamda Bobo Dehqon kanali bo'ldi. Sog' bo'linglar do'stlar. Thank you.